Aytib olacak. Aka, qazini kamroq olganga qizarib ketasiz yana. Gazlamada yemayman lekin. Ko'tarib yuboradi. Bu bolani chiroyli qilaman man o'zi. Chiroyli bola bo'lgandan keyin yana bitta video qilib qo'yib qo'yamiz. जरा सा झूम लूं मैं, अरे ना रे ना रे ना, जरा सा घूम लूं मैं, अरे ना रे ना रे ना, आ तुझे चूम लूं मैं, अरे ना रे बाबा ना। मैं चली। Chiroyli bo'lmadimi? Yo'q, umuman kamchilik bo'lmadi. Juda ham zo'r bo'ldi. A'lo darajada hammasi ko'ngildik bo'ldi. Menda o'zi so'z yo'q, til ojiz. Bunaqa chiroyli hammasini meni o'zi qo'ymayaptilar bular. Hammasi hozir meni kutib turibdilar. Chiroyli qilib jo'natmoqchi bo'ldilar. Haqiqatda chiroyli qilib qo'ydilar bular. Barodar, Yo'q. Namanganda nomer 1 sartaroshlardan biri. Man ham xudo xohlasa o'zim ismga egaman. Hali sarasa cho'mirovi, nari nari nari. सा झूम लूं मैं, अरे ना रे ना रे ना। Hatto e'tibor uchun. Aka, qazini kamroq olganga qizarib ketasiz yana. Gazlamada yemayman lekin. Ko'tarib yuboradi. Salomat bo'linglar, obuna bo'lishni chiqmasin.